yetib keldik, ya'ni qilinayotgan jarayonga. Mana shu hosillarga ko'rsatib o'tgan. Shumdushab qolish. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga haqiqiy gazablokdan uy qurish necha birga tushadi, shu haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz. O'zbekistonda juda ko'p turdagi gazabloklar mavjud, mahalliy va zavod. Zavodda ham juda ko'p turlari bor. Sizlarga bugun tavsiya qilmoqchi bo'lgan mahsulotimiz Ekaton. 10 dan ortiq zavodlari bor. Bu zavod Qozog'istonga tegishli hisoblanadi. Hozirda O'zbekistonda ham zavodlarni ochib, biz O'zbekistonda ham juda ko'p nuqtalariga yetkazib berishmoqda. Bu gazablokda sizlarga eng afzali tomonlardan, sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan tomonlardan bittasi xohlagan narsangizni xotirsangiz bo'ladi. Juda ham mustahkam mahsulot. Sizlarga eksperimentlar qilib beramiz. Har ehtimolga qarshi o'zi yonmaydi. Yondirib ham ko'rsatib beramiz. Va bundan tashqari shumni qanchalik ushlay oladi, shuni ham ko'rsatib beramiz. Va samares, kichkinagina samares xotirib qancha kilogram yukni ko'tara oladi, shu haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Va hamma kutayotgan ma'lumot, 3 xona, 4 xona yoki 5 xona uyga gazablokdan ko'tarsa hamma xizmatlari bilan necha pulga tushadi. Inshaalloh obyektga ham o'tamiz, ya'ni ushbu gazablokdan foydalanib uy ko'tarayotgan joyga ham o'tamiz. Videolarimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Bir donagina klass tugmachasini bosib, kanalimizda mehmon bo'lsanglar, o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bossanglar bizga obuna bo'lasizlar. Biz shunaqangi foydali videoroliklar chiqarishdan charchamaymiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Va ekranda telefon raqamlar qoldiriladi. Agar sizlarga ushbu mahsulot qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Qani, boshladik. Obunachilar, bu bo'yicha mutaxassis Shoyit akadan ma'lumot olishni boshlaymiz. Akashimsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sachib qolmayapsizmi? Sizlar rahmat. Aka, biz hozir qayerdamiz? Biz hozir Andijon shahridagi 80 metrda joylashgan ofisimizdamiz. Ekaton. Ekaton. Ha. Adresimiz mana hozir Andijon to'yxonasidan o'tgandan keyin 150-200 metr yurganda o'ng qo'lda o'zi reklamalarimiz ko'rinib turibdi. Gazablolar ham turibdi, shu gazablolar ham. Gazablolarimiz mana yo'lni bo'yida reklamalarimiz turibdi. Xudo xolasa topish yo'l oson. Bo'lmasa vakatga tashlab berasizlar. Bu tomondan hisoblasak to'yxonaga yetmasdan 50-100 metr yetmasdan chap qo'lingizda keladi. Chap qo'lda keladi. Ha, bo'ldi. Aka, buni aytib o'tdim videoda. Bu zavod mahsuloti. Bu albatta bu Ekaton zavod mahsulotimiz. Toshkentda zavodimizdan keladi. Masalan, buyurtma berganingizda albatta katta mashinalarda, furalarda keladi zavoddan. Zakaz muvofiq yetkazib berilaveradi. Ha. Ya'ni arzon narxda u haligi qimmat emas. Dastavkasi besplatni bo'lib keladi. Dastavkasi besplatni keladi. Dastavkasi besplatni keladi. Keyin aka buni ha. Birinchi kelganimda men unchalik oddiy gazablokda bo'lyapman-da. Bu gazablokka kichkina samolyot qatirib ko'rdi ham, mashina yushadi. Bu gazabloklarimiz sifati zavodliligi bilan farqlab turadi, farqlanib turadi. Mahalliydan ko'ra jichi ishlab chiqarilish texnologiyalari ichidagi mahsulotlari ancha yuqori sifatga ega, o'zini davlat standartidan o'tgan sertifikatlari, litsenziyalari bor. Bundan tashqari qo'shimcha tarzda siz aytgandek, qo'shimcha haligi eksperiment o'tkazish uchun sharoitlar qilganmiz. Oddiy mana 20lik g'ishimizdan sharoit qilganmiz. Shundanqa agar nima bo'lsa, qilib yasab. Xudo xolasa video davomida ham qilib beramiz. Tushunarli. Buni keyin necha xil razmeri bor? Yo, farqi yo'q, xohlagan razmeriga qo'yib beraman. Har xil razmerlari bor. Albatta, devor uchun, devorni bo'lish uchun qilingan razmerlari bor. Pelegorodkalarga deb qo'yadi, ustalarimiz sildi. 10lik, 12lik, 15lik, 20, 30, 40 razmerli g'ishlarimiz bor. Mana shu ko'rib turganingizlar 12lik g'ishlar, 10-12lik g'ishlarimiz. Pastdagilarimiz mana o'z razmerlarida keltirilgan 20 ga 25 ga 62 yarim razmerlardagi g'ishlarimiz. Ya'ni unaqa 62 ga 20 razmerlar yo'q, o'zining standart razmerlari bor buni. 25 ga 62 yarim bo'yiga, eniga. Hozir asosan, misol uchun, uchastka solmoqchi bo'lsak, uchastka uchun eng ma'qul razmer devor uchun qaysi? Uchastka solmoqchi bo'lganlarga hozirgi paytda hozir mana video davomida ko'ramiz. Bitta akamiz, klientimiz uyga qilayotgan razmeri 20lik edi, yotkizib 25lik qilib urilgan. Zo'r emas, xuddi shunaqa qilish kerak. Ha. 20lik edi, 25 qilib urilgan razmerdagisi bor. Endi bu yog'i yana ham qishda issiqroq maza qilib o'tiray desiz, 25lik, 30lik, 40lik razmerlarimiz bor. Xohlasa 40lik qilib ursin. Ha, xohlasa 40lik qilib urish uchun 40lik razmerlarimiz bor. Ya'ni bu yerda 40 razmerlarimiz kelgan. Mana 40 razmer. Ha, ularimiz mana o'zi yozib qo'yilgan 40lik razmerlar ancha mustahkam. Mashin bu juda ham mustahkam. O'zingizlar kelib, sizlarga zo'r tavsiyam, agar
Ancak yakın bu seyle okuyum mesela bir anda tanesiyle bize kese bitti özü kelep görsün bunu. Şu samirizi katırıp özleri eksperin akıp görüşken kegen krentle benim oğlu teşirip kegen op kese bol uğradı. Bu boyunca korsatı batırken. Albette. Kegen ki naklar boyunca hem malumat veredigen bu sek. Naklarımız arzon çünkü biz resmi dillerimiz. Şu birinci koldan oladigen nakta bu da olası oladı. Kıbirliladı ha. Albette kattaro obyektler, üyler, uy kuruluşlarga Toshkentdan keladigan bepul dastavkalarimiz ichida degandek imtiyoz, ya'ni mijozlarga yana ham qulaylik yaratish maqsadida. Buni donalab qanaqa bo'ladi narxi? Yoki Kubagami? Kubasiz, Kubada ham dona narxiga chiqarilgan. Kubasi qancha summa bo'lsa, donaga ham bu tash summani chiqarib qo'yilgan. Deylik, donani shuni Kubaga hisoblaydi, bir Kubaga hisoblab turib chiqarib beriladi. Ha, albatta. U tomonda ham, bu tomonda ham albatta bir xil narx chiqish maqsadida. Ha. Bir kubasi nech pul shunda? Shunda bir kubasi 800 ming so'mga to'g'ri keladi. Bir kubasi 800 ming so'm. Donaga deydi 10 lida nazarda tutsa 12 ming, 13 ming atrofida to'g'ri keladi. Anaqa uchastka uchun deb aytib beraylik, 25 lik. Uchastka uchun 25 liklarimiz 20 ga 25 lik hozir klientimiz olgan razmeridagisi 25 ming so'mga to'g'ri kelgan donasi. Bir donasi 25 ming so'mga. Donasiga. Endi 30 lik razmerlarimiz, 40 lik razmerlarimiz var. Ularimiz 38 ming atrofida to'g'ri keladi donaga. Donaga shunday to'g'ri. Ha. Atak Kubaga o'zi sotiladi. Kubaga sotiladi. Umuman bu blok mahsulotlari Kubaga sotiladi. Kubaga sotiladi. Endi klientni xohishiga ko'ra, hozir mana yaqin klientlarimiz olishyapti. Kichkinagina ofislar qilish uchun sonli masalan 200 ta, 300 ta qilib ozgina donalab olish holatlari ham bo'ladi. Bu juda ham o'zi mustahkam mahsulot hisoblanadi va bundan tashqari shumni ham yaxshi ushlab beradi. Shumni zo'r ushlaydi. Mana hozir shumni İçeri kirib bitta eksperiment qilamiz albatta. Ularga kirdik, bu yerga taylab qo'shgan ekan. Ya'ni shu bittasini libo bittasini kesib turib. Shumni ushlab qolish. Juda ham yuqori bunda koeffitsenti. Albatta bu sizga aytib o'tganimda, ya'ni 20 razmerda, 20 lik razmerda yashaysiz. 20 razmerli g'ishimizda qilingan eksperiment. Agar 30 lik uyga xonadonlarga qiladigan 30 lik yoki 40 lik qiladigan bo'lsa, hozir ayrim bir holatda eshitilib turgan shum zuk degan eshitmaysiz. Eshitmaysiz? Ha. Mana hozir deyarli eshitilmayapti-ya. Mayli. Olganimizda eshitilyapti. Yana bitta narsani aytib o'tdi, mana samarali ishlash holatlari. Buni hozir yana asosiysi shu samaris odamlarga qizig'i. Samirezi ko'rsatib beramiz. Ya'ni ko'tarish nechli samirez edi bu aka? 4 li. 4 li samirez. Atalishini qaranglar. Ya'ni shu atvertka bilan birgalikda qatirsiz ham bo'ladi. Sizlarga eng sodda, eng oddiy qilib tushuntirish maqsadida shuna qilyapmiz. Endi mana simga osiladi. Ya'ni 4 li samirez shuni ko'tara oladi. Xudo xolisa, albatta hozir mana eksperimentda sinab ko'ramiz buni. 12 g'ishga qildik tepasini. E'tibor bermasizlar, bu tomonda ham samarasiz. Ya'ni bu tomondan baylab qo'ymadik yoki ana qilinmadi. Bu tomon ham samarasiz. Bo'lar. Qani qo'yib yuborasiz. Ha, xudo xolasa. Ko'tarib turaverar ekan. Ko'tarib turaveradi. Şimdi bir yakarı koy vereyim de bir yakarı bunu da otasız bana. Ha, gelin. Buna kadar hiç gitmese bu oldu, zor etti. Körtürsüler, şuna kadar mahsulat. Yani bu tamamen hava taramayla, bir mal ol, hala gene sizi asız buladı. Yine tavsiye vereyim, özüyle ikili körüyle bu mahsulatı. Körme günçe, beraber İşin hasar kalan mesela. Reyanlı körsün doğru mu ki? Albatta. Kirli körüp. Sınavlarda bana John Lee tarzı uzlar yani. Hem o da bir arası özü. Albatta. Eksperin kırıp kıyam kitap. Maşın arsala özü turadı. Bitti körü olu oradı özü ya. Kirli özü hala siz atölt kıyap gelin. Hala siz hala yan samir izap gelin. Katırın. Sınavda ötkizin. Zakaz verin. Benim o kez siz boladı daha hala siz. Şuna kıyam. Yani biz abekke gittik herkes. Daha hala siz.
Hurmatli obunachilar, biz mana yetib keldik, ya'ni qilinayotgan jarayonga. Mana shu hosilaga ko'rsatib o'tgan gazablok. Bu rangidan oq desanglar, bu gipsli, ya'ni gipsli penoblok tushunishingiz mumkin, lekin yo'q, unaqa emas. Bu gazablok. O'sha bemalol samaraz ushlaydigan sifatli bo'lgan gazablok. Akamiz o'zi uyda egasidan bir qator sifat olamiz. Rasmiz aka? Aytamasmi? Vodiy Avzorda obunachisi ekan. Biz kuzatib borar ekan ekamiz, kelganimizda gaplashdik. 3 xona uy solyapti bu joyga. 3 xona. Nimaga aynan bu blokni tanladingiz aka? Endi meni bu blok tanlashimdan biz endi bu blokni ko'proq Rossiyada urib ishlatganmiz. Sifatlarini bilamiz. Shunga O'zbekistonga ham kirib keldi. O'zbekistonga ham kirib kelibdi, shuni zavodini ko'rib, qiziqib olib keltirib, mana qilyapmiz. Bemalol samaraz ushlaydi. Bemalol ushlaydi inshaalloh. Samaraz ushlaydi, uni eksperimentlarda ham ko'rasizlar. Samaraz ushlaydi, bemalolligi aristonmi, televizormi, konditsionermi, pardami, xohlaganingizlarda o'tirib foydalansangiz bo'ladi. Qarang, hozir siz necha razmerlikdan olib keldingiz? Men buni hozir 25 ga 20 60. 62 yarim. 25 ga 20 62 yarim. 25 ga 62. Ha. Mana shu holatda uriladi. Siz bunaqasi ko'ryapsiz ekanda? 25 holatiga uryapti. 25 holatiga urilyapti. Kafel kile bilan uryasizmi? Buni plitichni kile bilan. Ha, shu plitichni kile bilan urilyapti. Ya'ni orasiga mana qa setka ham tashlayapsizmi? Setka qo'yyapti, sari uch qatoriga. Nimaga bunaqa deysiz? Nima haliga qulay bor ekan buni? Endi u setka qo'yishimizdan maqsad, endi kutilmagan hodisalar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shu narsalarni o'sha oldini oladi u ham. O'zingiz mustahkam. Yana ham mustahkam bo'ladi. Qilyapsiz-ku. Yana ham mustahkam bo'ladi. Endi bu o'zingiz usta bo'lganingiz uchun, ya'ni Rossiyada shundan foydalanganingiz uchun o'zingizni yuzga shunaqa qilib qilyapsiz-da, o'zingiz uryapsiz-da bu yerdami? O'zim uryapman, ha, o'zim. Ya'ni kamera sot bo'ladigan tekis qilib, ya'ni bitta kafe klay bilan ustidan tortadi, bo'ldi shu bilan o'zi tirayotimmi, xohlagan narsasini qilsa bo'ladi. Bemalol qayam shu edi. Shunaqa? Bir donasi shunda hozir necha pulga tushyapti? 25 ming so'm. 25 ming so'm. Ko'proq olsa sal qulayroq. 25 ming so'mdan bir donasi shu blokda tushar ekan, shu gazablok. Qozog'istonda firmasi o'zi bu. Ha. Ekaton Qozog'istonda zavodi. 10 dan ortiq zavodlari bor va O'zbekiston, ya'ni Toshkent shahrida ham zavodlar ochilgan. Va O'zbekiston bo'ylab mana tarqatib kelishyapti akalarimiz. Ekatonda vodiydagi rasmiy dilerlardan xarid qilishingiz mumkin, ya'ni arzon narxda to'g'ridan-to'g'ri xarid qilishingiz mumkin. Sizlarga telefon raqam qoldiriladi, shu raqamlar bilan bog'lanib, uyingiz razmerini aytasiz, hisob-kitob qilib berishadi va sizga furada uyingiz manziliga tushirib tashab ketishadi.